Assalomu alaykum, musofirda yurgan akalarimiz va do'stlarimiz, Rossiya Federatsiyasida ish faoliyatini yuritayotganlar uchun Moskva shahar va Moskva tumanlarida ishlab yurgan akalarimiz uchun arzon narxlarda aviakassada biletlar xarid qilishlaringiz mumkin. Ona vatanga qaytuvchilar bo'lsa, tez va ishonarli tarzda mana shu akalarimizdan ekranda ko'rinib turgan raqamlarga aloqaga chiqib, bemalol Hilaldan o'z YouTube kanalidan oldik deb bilet kerak deb telefon qilsangiz, kelishtirgan narxlarda arzon narxda biletlar xarid qilib, ona vatanga qaytishlaringiz mumkin. Sankt-Peterburgda ishlab yurganlarga ham bemalol aviakassa chiptalar qilib berishadi. Ne polvon? Ne ikkita polvon? Yaxshi kurashyapti. Qo'yvol, qo'yvol. Qo'yvol. Polvonja, kurashing polvon. Mana berdi kurash. Kaptar xonani. Ye, gap yo'q. Kurashing polvon. Mana berdi kurash. Kaptar xonani. Ye, gap yo'q. Kurashing polvon. Mana berdi kurash. Kaptar xonani. Ye, gap yo'q. Bul polvon ana. Ana Alxan polvon kurashyapti Samarqanddan. Angardan. Qahramon. Sheriga. Mana shu polvon bosdi. Muhammad Karim yo'q, kelmagan. Kelmasa kerak. Hamma eshitdi adashmasa. Chiqaringlar, chiqaringlar, katta-kattasidan Oybek. Bir 4-5 par chiqarib olinglar yana. Gapir. Polvonlar 2 marta olishasiz, majburiy olishasiz. Yaxshi kurashyapti. Xohlaganingizga olishaverasiz, 3tami, 4tami. Qo'yib yuborasan bu. Qo'yib yubor. Ulug'bek, kikovga qaradasiz. Balaga yozdi. O'rtaga kurashing, o'rtaga. Palvon kim sizlarga duo berdi? Bilaki boshladi. O Qobil aka ana ikkita yoshda olishdi. Sermuhammad kelgan akalar. Layk bosib qo'yadi, qo'ldan kelgancha. Boshlangandan beri olishyotdi. Podpisasi bo'lishni ham unutmangiz. Ne palvon? Ne ikkita palvon? Yaxshi kurashyapti. Qo'yib yubor, qo'yib yubor. Boshding. Qo'yib yubor. Palvonjon, kim chiqardi shunday ishlasa, o'tirma maylimi? Ha? O'tirma. Piramga o'g'inda o'tirmaylik. Haq olib berasizlar, vakolana qildi deb. Kurash hali katta palonchalar endi boshlab chiqyapti. Tavoqlargacha hali ancha bor. Kurashing palon. Mana berdi kurash. Kaptar xonani. Ye, gap yo'q. Ilhom bosdi. Angarlik palonimiz bosdi. Samarqandlik palonimiz g'alaba qildi. Bir qarsak choy mehmonga. Ye, gap yo'q. 266. Kobul. Ana soati berildi mana. Qo'yib yubor, bo'lmaydi. Gapir, Ulxon. Qo'yib yubor, bu yerga qolish. Qo'yib yubor. Bezi, kurash. Qo'yib yubor, bo'lmaydi. Ye, gapir, mana zotlari berildi. Mirbek aka, assalomu alaykum, zo'rmi? Ulxon zoti berildi mana. Dinovdan Abdurahmon polvon, Qatarxonadan Abdulla polvon. Lekin qanta xonani kuchi bo'ladi bunda davay. Hayrat, 200 ming so'm bir gilam bor. Ana zoti berildi. Halollar davay. Gelo. Gelo bana. Koyo, koyo. Alham bas. Alham. Kertir oluş.